payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar ilallohi anfa'uhum. Odamlarning orasida Allohga eng yoqimli rog'i odamlarga foydasi tegadigani u albatta pul bo'lish shart emas maslahati bilan oyoq qo'li bilan nasihati bilan eng yaxshi odam musulmonlarga foydasi tegadigan odam pul yo'q bo'lsa ham mayli ilmi yo'q bo'lsa ham mayli amali yo'q bo'lsa ham mayli foydasi tegyaptimi odamlarga eng yaxshi odam mana shu odam bo'laveradiamallarni orasida Alloh subhanahu va taologa yoqimlirog'i bitta musulmonning qalbiga xursandchilik kiritishlik yoki qiyinchiligini yengillatishlik yoki qarzini uzib qo'yishlik yoki ochligini to'sib qo'yishlik qaranglar eng yaxshi amal nima desa musulmonni qalbiga xursandchilik kiritish deyapti hojatiga birib yurib qo'yishlik maslahat berib qo'yishlik moshinasida bir 15 qadam tashab qo'yishlik masalan mashinasi borlar siz uchun bir 100 metr hech narsa emas lekin piyoda ketayotgan odamga 100 metr ancha masofa Shuni to'xtadingiz 50 metr yo'l borib qo'ydingiz bilasizmi qanaqa xursand bo'ladi hali ish bilasizmi qanaqa ulug' ibodat bu lekin bilasizmi bu ishga beparvoligingiz? ozqol yetib oladi u u o'tirmasin o'tirmasin yo ketavering desin shunda ham xursand bo'laveradi qara deydi meni yani, hurmat qilib to'xtadi deydi xursand bo'ldimi arzimagan ish arzi lekin qilmaymiz shu narsani bir musulmon kishini hojati bilan yurishligim masjidda bir oy e'tikof o'tirishimdan menga yoqimliroq deyapti kim bir oy e'tikof o'tiradi masjidda masjidni hududidan chiqmasdan bir oy o'tirishlik qanaqa savob lekin bitta musulmon birodarimni ishi butib qolsin deb yonida yurib qo'yishligim masjidda bir oy o'tirishlikdan ko'ra afzalroq deydi shuning uchun bilib ko'ringlar Alloh uchun olloh uchun qilyapman deganimizda faqat masjidni tushunmaylik qo'shningizga foyda tegyaptimi qari odam bir xizmati bor go'sht olib kelish non olib kelish kerak hojatmi shu kim o'tiradi bir oy masjiddat oramizda aytinglarchi lekin qo'shnimizning xizmatini qilishlik birodarimizning xizmatini qilishlik musulmonga foydamiz tegishi kerak bilib ko'ringlar islom odamlarga musulmon kishining foydasi tegishi kerakligini dedi rasululloh g'azabini tiysa Alloh uni ayblarini bekitadi g'azabini tiygan kishini Alloh ayblarini bekitadi qahr g'azabini o'tkazishlikka qodir bo'lib undan tiyilsa Ta alloh taolo uning qalbini qiyomat kuni rozilik bilan to'ldiradi xotiniga bolasiga qo'l ostidagisiga bir xato ish qilgan paytda bir jazolashga qodir bo'lib turib Alloh uchun kechirib qo'ysa Alloh taolo qalbini qiyomatda rozilikka to'ldiradi keyingisi kim bir musulmon birodarini hojatini chiqargunicha u bilan birga yursa qadamlar toyiladigan qiyomat kunida Alloh uni qadamini sobit qiladi ehtimol sizdaqa besh mahal masjidga yurolmayotgandir ehtimol hamma sunnatlarga siz bilan mendaqa amal qila qilolmayotgandir lekin bizdan ko'ra odamlarga foydasi tegayotgan bo'lsa boshqa maydonlarda ana shu odam bizdan ko'ra yaxshiroq agar biz foydamiz tegmayotgan bo'lsa biz har qancha ibodatni qilib jaynamozni teshib yuboraylik o'zimiz uchun qilamiz masjidda qilayotgan ibodatimiz o'zimizniki tutayotgan ro'zamiz aytayotgan tasbehimiz o'zimizniki lekin ana shu narsani ozroq qilayotgan lekin halol pokiza yurib turib odamlarni hojatini chiqaryaptimi o'sha odam afzal bo'laveradi keldi qaytarib qo'yamiz kim bir musulmon birodarini hojatini chiqargunicha u bilan birga yursa qadamlar toyiladigan kunda alloh subhana ta va taolo su uning qadamini sobit qiladi odamlarga foydali bo'laylik yoshlar menga nimadir o'tib ketmaylik foydamiz tegsin odamlarga agar musulmon bo'ladigan bo'lsak xuddi asalni sirka aynitib qo'yganidek yomon axloq bandani amalini aynitadi go'zal axloqli bo'lmagan odamni amallari komil hisoblanmaydi